Tarixda odamlarning sirli ravishda g'oyib bo'lish holatlari ko'p uchraydi. Garchi bu g'alati hodisalarning sharoitlari tabiiy bo'lishi mumkin bo'lsa-da, haqiqat saqlanib qolmoqda. Ushbu videoda biz butun dunyoga ma'lum bo'lgan odamlarning eng qiziqarli va sirli g'oyib bo'lishlarini ko'rib chiqamiz. Sir va sirlarni sevuvchilar uchun qiziqarli bo'ladi. Qani unda boshladik. Kuperning g'oyib bo'lishi. Dunyoga mashhur samolyot o'g'risi D.B. Cooper bitta qiziqarli talonchilik qilganidan keyin mashhur bo'ldi. Kerakli 200 ming dollarni olgach, u Boeing 727 samolyotidan parashyut bilan sakrab tushdi. Ta'kidlash joizki, sakrash Oregon hududida 4 km balandlikda amalga oshirildi. Bu voqea 1974-yilda yuz bergan. Minglab odamlar uni qidirishgan bo'lsa ham, qaroqchi hali hanuz topilmagan. Didiritsining g'oyib bo'lishi. 1815-yilda Didiritsi ismli bir kishi marhum rahbarning pullarini olish uchun bankka keladi. U rahbarning kiyimida va xuddi rahbardek grim qilib olgan edi. Biroq uning oddiy rejasi ish bermadi. Sud firibgarni 10 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Qamoqxona protokollariga ko'ra Didiritsi boshqa mahbuslar bilan sayr qilish uchun borganida tushunarsiz narsa yuz bera boshladi. U asta-sekin ko'rinmay boshladi. Oxir-oqibat mahbus oddiy havoda bog'lanib ketdi. Mahbusning boshqa hech narsasi qolmagandi. Qizig'i shundaki, bu voqea soqchilar va mahbuslar oldida bo'lib o'tdi. Sud jarayonida barcha guvohlarning ta'kidlashicha, Didiritsi asta-sekin shaffof bo'lib yo'qola borgan. Tergovchilar bu ishni qancha aniqlashga harakat qilishmasin, baribir sirni ochib bera olishmadi. Qamoqxona ma'murlari tergovni to'xtatib, sodir bo'lgan voqeani xudoning irodasi deb hisoblashdi. Eskimoslarning yo'q bo'lib ketishi. 1930-yil noyabr oyida ovchi Jon Labelli ko'l bo'yida yashagan eskimoslar punkti yaqinida edi. Uzoq safardan charchab, uxlash uchun joy topishga qaror qildi. Ovchi tez-tez o'tib ketadigan bir paytlar gullab yashnagan aholi punkti mutlaqo bo'sh edi. Go'yo barcha fuqarolar shoshilib, o'z uylarini tashlab noma'lum tomonga jo'nashganga o'xshardi. Bir uyda pechkada ovqat tayyorlanar edi. Ikkinchisida esa polda g'alati narsalar bor edi. Ulardan igna chiqib ketgan edi. Odamlar juda sirli tarzda biron bir joyga g'oyib bo'lishgandi. James Tedford. Bu amerikalik 1949-yil dekabrida avtobusda sayohat paytida izsiz yo'qoldi. U va yana 14 kishi Benningtonga, uning uyi joylashgan joyga borishdi. So'nggi marta Jamesni avtobusda o'z o'rindig'ida uxlab yotganini ko'rishdi. Avtobus belgilangan joyga yetib kelganida u havoda erib ketganday tuyuldi. Yuklari avtobusda qoldi. James qanday g'oyib bo'lganligi hali ham noma'lum. Leytenant Felix Moncla. 1953-yil 23-noyabrda radarlar Michigan ko'li ustidan noma'lum uchib o'tayotgan obyektni payqashdi. Shu munosabat bilan shubhali obyektni havoda ushlash uchun F-89S qiruvchisi ko'tarildi. Nazoratchilarning ta'kidlashicha, qiruvchi nuchga yaqinlashganda ular ikkovlari bir joyda g'oyib bo'lishgan. Shu munosabat bilan qidiruv operatsiyasi boshlandi. Qancha urinishmasin, hech qanday natija bermadi. Samolyot parchalari hech qayerda topilmadi. Buning natijasida butun dunyo bo'ylab odamlar qiruvchi samolyotning yo'qolganligi haqida ma'lumotga ega bo'lishdi. MH370 reysining sirli yo'qolishi. MH370 reysining g'oyib bo'lishi 21-asrning eng katta siridir. Samolyot Malayziya poytaxtidan havoga ko'tarildi va 2014-yil 8-martda Xitoyga qo'nishi kerak edi. Ammo samolyot sirliligicha yo'qoldi. Bugungi kunga kelib samolyot yo'qolishini tushuntiradigan ko'plab versiyalar mavjud. Ammo ularning barchasi dalillar bilan tasdiqlanmaydi va o'zlarini mantiqiy asosga bag'ishlamaydi. Valentichning yo'qolishi. 1978-yilda mashhur Valentichning g'oyib bo'lishi sodir bo'ldi.
Avstraliya aviatsiyasi tarixida bu voqea mislsizdir. Friedrich Valentich samolyotda osmonga ko'tarilganida qandaydir g'alati narsani payqadi. Uchuvchi buni darhol operatorlarga xabar qildi. Shundan so'ng uning samolyoti radar ekranlardan g'oyib bo'ldi. O'sha kuni qidiruv-qutqaruv operatsiyasi boshlandi va natija bermadi. Tara Grenstedt. Tara maktabda dars bergan oddiy amerikalik o'qituvchi edi. 2005-yil 22-oktyabrda u sirli ravishda g'oyib bo'ldi. 4 yildan so'ng internetda ketma-ket qotil paydo bo'lgan degan video paydo bo'ldi. Unga "Meni qo'lga oling, qotil" degan yozuv hamrohlik qildi. Videoda erkak 16 qizni qanday o'ldirganligi haqida gapirdi. Ularning orasida Grenstedt ham bor edi. Biroq keyinchalik videoning boshidan oxirgacha uydirma ekanligi ma'lum bo'ldi. Natijada tergovchilar o'qituvchining sirli yo'qolish haqida oqilona javob bera olmadilar. Michael Rockefeller. Mashhur biznesmen Nelson Rockefellerning o'g'li bo'lgan amerikalik olim va antropolog Yangi Gvineyaga ekspeditsiya paytida izsiz g'oyib bo'ldi. U odamzod bo'lgan Asmatov qabilasi bilan uchrashishni, ularning hayotiga qarashni va ba'zi g'ayrioddiy narsalarni olishni xohladi. Mahalliy aholi Michaelni bu xayolidan qaytarishga urindi. Uning hayotidan qo'rqishgan, ammo u qat'iy edi. Olim qayiqqa tushib oldinga suzdi. Biroz vaqt o'tgach qayiq yiqildi. Natijada u qirg'oqqa suzishga majbur bo'ldi. Shundan keyin uni hech kim ko'rmadi. Yigitning otasi yo'qolgan o'g'lini topish uchun qo'lidan kelganini qildi. Ammo urinishlar muvaffaqiyatsiz bo'ldi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra Michael Rockefeller asmatlar tomonidan yo'q qilingan degan fikr bor. Rachel Edwards. Rock musiqasining muxlislari Willis guruhining Manic Street Boys'lari a'zosi haqida aniq eshitishgan. U tez-tez sahnada turli xil spektakllarni uyushtirar, shu vaqt ichida o'ziga jarohat yetkazar edi. Bundan tashqari bu odam ruhiy tushkunlik va alkogolizmdan aziyat chekardi. 1995-yilda uning avtomashinasi so'nggi o'z joniga qasd qilish boshpanasi deb nomlangan joyda topilgan. Uni boshqa hech kim ko'rmadi. Garold Holt. Holt bir paytlar Avstraliya bosh vaziri bo'lgan. Ular Holt 1967-yil 17-dekabr kuni sirli ravishda g'oyib bo'lganidan keyin siyosat to'g'risida gaplasha boshlashdi. Uzoq qidiruvdan so'ng uning jasadi topilmadi. AQSh va Vietnam o'rtasidagi urushning tarafdori bo'lgani uchun uni o'ldirishgan bo'lishi mumkin degan fikr bor. Ammo bu versiya hech qanday fakt bilan tasdiqlanmagan. 25 kishining g'oyib bo'lishi. 1955-yilda Joyt savdo kemasi Tinch okeanida sirli ravishda g'oyib bo'ldi. Unda 25 kishi bor edi. Ko'p o'tmay kema topildi, ammo tashqi ko'rinishi juda yomon holatda edi. Kema quvurlari zanglab ketgan va bortda radio eshitilardi. Hozirgacha 25 kishining sirli g'oyib bo'lishining rasmiy izohi yo'q. Donis parkida g'oyib bo'lgan qizlar. 1966-yil 2-iyul. 3 qiz o'z mol-mulklarini sohilda qoldirib, Michigan ko'li bo'yida sayr qilish uchun bordilar. Shundan so'ng ularni hech kim ko'rmadi. Hodisa Donis milliy bog'ida sodir bo'lgan. Politsiya yo'qolish sababini aniqlashga yordam beradigan biron bir dalil topa olmadi. Marta Raytning sirli yo'qolishi. 1975-yilda Jackson Wright rafiqasi bilan Nyu-Yorkda o'z mashinasini haydab ketayotgan edi. Bir muncha vaqt o'tgach Lincoln tunneldan haydovchini oynasini artib olish uchun to'xtadi. U oynani artishni boshladi va xotini Marta orqa oynani tozalay boshladi. Jackson orqasiga o'girilganda xotini bir joyda g'oyib bo'ldi. Erkak politsiyani ular mutlaqo yolg'iz ekanliklariga ishontirdi. Tergovchilar biron bir dalil topishga harakat qilishmasdi. Qizning zo'ravon o'limi haqida biron bir dalil topa olishmadi. U bir joyda g'oyib bo'lgan edi. Connie Converse.
O'tgan asrning 50-yillarida Konni juda muvaffaqiyatli qo'shiqchi edi. 1974-yilda ayol allaqachon voyaga yetganida ijodiy inqirozga duch keldi. Shuning uchun u chuqur tushkunlikka tushib qoldi. Bir kuni Converse do'stlari va qarindoshlariga vidolashuv xatlarini yozishga qaror qildi va shundan keyin noma'lum tomonga jo'nab ketdi. Shundan buyon qo'shiqchini hech kim hech qachon ko'rmagan. Springfield'dagi uchlik. Springfield'dan 3 qiz, Cheryl, Suzy va Stacy shahardan g'oyib bo'lishdi. Birinchisi 47, ikkinchisi 19, uchinchisi esa 18 yoshda. Arafada Suzy va Stacy maktab guvohnomasini olishni nishonlashdi va keyin Suzyning onasi bo'lgan Cherylning uyiga borishga qaror qilishdi. Shundan so'ng qizlarni hech kim hech qachon ko'rishmagan. Ularning g'oyib bo'lishining siri bugungacha ochilmagan. Qizig'i shundaki, ushbu ish bo'yicha tergov hali ham davom etmoqda. Amelia Earhart. 1937-yilda Amelia dunyo bo'ylab yengil egizakli samolyotda uchishga qaror qildi. U Howland orolidan unchalik uzoq bo'lmagan Tinch okeani uzra uchib ketayotganda issiz g'oyib bo'ldi. G'oyib bo'lgan Amelia'ning topilishi ko'plab sirlarni ochib beradi va hali ham tarixchilarga tinchlik bermaydi. Stonehenge yaqinidagi hippilarning yo'q bo'lib ketishi. 1971-yilda hippi kompaniyasi Stonehenge yaqinida chodirlar qurdi. U yerda tunashni va birgalikda dam olishni rejalashtirdi. Bu odamlarni oxiri dehqon va politsiyachi ko'rdi. Ikkalasi ham kechasi momaqaldiroq va chaqmoq bilan kuchli yomg'ir boshlanganini da'vo qilishdi. Ko'p o'tmay chaqmoq toshlardan biri katta toshni urdi. Shundan keyin tumandagi hamma joy ko'k chiroq bilan yondi. Shovqin avjiga chiqqan zahoti hippilarning dahshatli qichqiriqlari eshitildi. Politsiyachi va dehqon Stonehenge'ga yaqinlashganda ular bironta ham odamni ko'rmadilar. Hamma odamlar bir joyda g'oyib bo'ldi. Diplomatning yo'qolishi. 1809-yilda Angliya diplomati Benjamin Bathurst kun yorug'ligida g'oyib bo'ldi. Gamburgdan qaytib, u do'sti bilan Perelberg shahridagi mehmonxonada qoldi. Dam olish va tushlikdan keyin ular sayohatni davom ettirishga qaror qilishdi. Odamlar ot aravaga yaqinlashganda Benjamin otlarga qarashni xohlab, old tomondan unga yaqinlashdi. Xuddi shu lahzada u issiz g'oyib bo'ldi. Flannan orollaridagi mayoqchilarning yo'qolishi. 1900-yilda 3 mayoqning qo'riqchilari to'satdan g'oyib bo'lishdi. Barcha jihozlar va kiyimlar shu yerda qolgan edi. Shundan so'ng qutqaruvchilar odamlarni qidirishdi, ammo ularning hech birini topib bo'lmadi. Ularning g'oyib bo'lishi bo'ron paytida katta to'lqinning yuvilishiga bog'liq deb taxmin qilinadi. Ushbu videoda biz odamlarning sirli ravishda g'oyib bo'lishining bir necha holatlarini ko'rib chiqdik, ammo ular haqida ko'pchilik biladi, ularning ko'pi bor. Video yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham ulashing. Albatta klass bosishni unutmang.